Cuma mübarek deyishning hukmi nima? Cuma kunida Cuma mübarek deyish yoki shuning o'xshagan duolarni qilish va tabriklash bid'atmi, odatmi? Ulug' Cuma kuni musulmonlar uchun haftalik hayit kuni bo'lganligi va u kunda duo ijobat bo'ladigan 1 soat borliq jihatdan u kunda tabriklashni sunnat yoki dinda alohida buyurilgan ish deb olmasdan yaxshi tilaklarda bo'lish va tabriklash yuzidan Cuma mübarek yoki Cuma kuningiz bereketli bo'lg'ay yoki Alloh qabul qilg'ay degandek iboralar bilan qarindishini tabriklasa yoki duo qilsa, buning cheklanadigan yoki bid'at bo'ladigan tarafi yo'q. Chunki bu chiroyli so'zlash va duo qilish odatidir. Har holda bu o'zaro datalash qilib ketgudak yoki ayblab ko'ngil og'riqidek masala emas. Birinchidan, Cuma kunining hayit kuni ekanligi sahih hadislar, shundaqla sahoba kiram va mujtahid imomlarning muayyanlashtirishi bilan sabit bo'lib, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Cuma kuni haqida bu Alloh musulmonlar uchun hayit qilib bergan kundir. Shunga Cuma namoziga kelmoqchi bo'lgan kishi yuyunsin, xushbo'yi bo'lsa surksin, tishlaringlarni misvak qilinglar degan. Ikkinchidan, hayit kunlarida oyamlarga muborak bo'lsin, Alloh qabul qilsin degandek so'zlar bilan o'zaro tabriklashish hayitdagi muhim faoliyat bo'lib, buning ijtimoiy roli ko'p. Sahobalarmi bir-birini Alloh bizdanmi, sizlardanmi qabul qilsin deb tabriklashgan. İmam İbnül Qayyim Cevzi rahimahullah Cuma kuni xos 33 alaylikni sanab 13-si u haftada bir takrorlanib turadigan hayit kunidir degan. Alloma Ibn Rajabmi Cuma kuni hayitlardan bo'lib, roza va qurbon hayitlar yillik 2 hayit bo'lganidek u haftaning hayitidir degan. Uchinchidan, umum jihatdan musulmonlarning bir-biriga duo qilishi yaxshi ish. Bo'libmi Cuma kunida duo ijobat bo'ladigan 1 soat bordir. Bu duo tilaklar shu soatga udul kelsa, ijobat bo'lib ketadi. Bu sababdan duo tariqasida Cuma kunlari xayrlik, barakatli bo'lg'ay desa, buning cheklanadigan tarafi yo'q. To'rtinchidan, ba'zilardek ilgari salaf solihlardan Cuma kunida barakat tilash va tabriklash odati kelmagan deb turilishning o'rni yo'q. Chunki ulardan kelmaganligi yo'qlikni yoki joiz emaslikni isbotlamaydi. Salaflar undoq qilishni cheklagan bo'lsa edi, ondan yo'qlikqa yoki joiz emaslikka isbot bo'lgan bo'ladi. Bulubmi örf odat qatori ishlarda tig'imi shundoq. 5-dan, ilgirki olimlarimizning buningga o'xshagan masalalarda tutgan mavqesi ham buning cheklanmaydiganligini ko'rsatdi. Masalan, Imom Ibn Qayyim, Hafiz ibn Hajar Asqalani qatorliqlar. Ba'zi tadqiqotchilar bu xil tabriklash musulmonlarga xristianlardan singib kirgan degan gapni keskin rad qilgan va haqiqatning dal uning aksi ekanligini yakunlagan. 6-dan, ilgirki hadisshunoslar, fuqaholar va shundaqla mujtahid imomlar bu masalada eng muvofiq yo'l tutgandir. Ya'ni buni dinda ko'rsatilgan sunnat yoki bid'at demasdan mubah degan. Chunki bu odat qatori ishdir. Odat qatori sanalg'ashqa Hijriya yangi yil yoki Ramazon munosabati bilan tabriklashni boshqa salafiy iqimdagi ko'plagan mo'tabar olimlarmi bid'at demagan va tabriklaganlar ayiblanmaydi degan. Yuqorqi olimlar madamiki Hijriy yangi yil masalasida mushunda qaraydi. Hayit kunlaridan bo'lmish Cuma kunini tabriklashni joiz deb qarashi muhaqqaqdir. Hattoki Doktor Salman Al-Avda Cuma muborak deyish güzel so'zlardan bo'lib, o'zaro hamxohlik va duoni o'z ichiga oladi. Xuddi biriga Alloh Cuma kuningizni xayrli qilg'ay yoki Alloh qabul qilg'ay deb duo qilgani o'xshash degan. Hatta Shayx Ibn Baz, Shayx Ibn Usaymin qatorliqlar Ramazon munosabati bilan tabriklashni bek yaxshi ish degan. Shunga bu masalada bid'at deb turilishning o'rni yo'q. Vallahu a'lam bis-savob. Fatvoda Doktor Abdul Aziz rahmatulloh. Fatvoning tixmi tafsiloti, aloqador dalil va izohatlar uchun Sajja to'rga murojaat qiling.